Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Va xayr, jonlaring jo'rdi. Vala qor behtarin deyar. Qordan kimni bir nimasi yo'qdi, xotirasi yo'qdi. Qor shunday bir joy narsadiki, maydalikka kayf beradi ya. Ustidan rasvo qilib, yaxmalak, sovuqqa maishat qilmoq ko'p mutishamdi. Zindagilik ashurdan belliki umr o'tib ketyapti. Behtari qor yog'yapti. Ammo maalesef insonga enerji qolgani yo'q. Ketib yaxmalak ko'rsa, ey zamonlarga boshqalar bir joyga bo'lib ketiladi, uday yaxmalak o'ynaydi. Saraylar yaxlaydi maishat qilib. Ko'plar o'zlaydi ya. Inson bilmay qoladi umr o'tganini. Maqsad kayf qilinglar. Lazzat etinglar zindaglikdan. Shu soniyaga, har lazzasiga, har soniyasiga o'sha soniyani kayfini chiqaringlar. Jo'r, omon bo'linglar.